Bugungi dasturimizdagi xabarlar. Rossiyada virusga qarshi emlash boshlandi. Talabalarga ta'til qachondan boshlanishi aniq bo'ldi. O'zbekiston va Rossiya energetika vazirlari hamkorlik jarayonini muhokama qildi. O'zbekiston va Qirg'iziston davlat chegarasini delimitatsiya qilish masalasini muhokama qilmoqda. Deputatlar O'zbekistonning Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi bilan hamkorligini qo'llab-quvvatladi. Endi shular haqida batafsil. Rossiyada virusga qarshi emlash boshlandi. Rossiyaning barcha hududlaridagi virusga qarshi emlash bilan shug'ullanadigan tibbiyot muassasalarida vaksinatsiya ishlari boshlandi. Bu haqda Rossiya Sog'liqni saqlash vaziri Mixail Murashko 15-dekabr kuni hukumatning virusga qarshi kurash bo'yicha Qilashtiruvchi kengashi prezidiumida ma'lum qildi. Hozirgi kunda emlash bilan shug'ullanadigan tibbiyot tashkilotlarining umumiy soni 1229 tani tashkil etmoqda, deydi vazir. Murashkoning so'zlariga ko'ra, Rossiyaning 90 ga yaqin tibbiyot tashkilotlari virusga qarshi vaksinaning ulgurji partiyasini yanada kengroq tarqatish uchun qabul qiladi. Jami 89 ta tibbiyot tashkiloti butun Rossiya bo'ylab joylashgan bo'lib, ular vaksinaning ulgurji partiyasini to'g'ridan-to'g'ri o'z mintaqalari ichida kengroq tarqatish uchun qabul qilib olishdi, deydi u. Vazirning so'zlariga ko'ra, Rossiya Federatsiyasi Sog'liqni saqlash vazirligi virusga qarshi emlangan fuqarolarning reyestrini yuritadi. Unda 28,5 ming kishining ro'yxati bor. Ma'lum bo'lishicha, Biokat kompaniyasi Sputnik 5 vaksinasini ishlab chiqarish uchun guvohnoma olgan. Talabalarga ta'til qachondan boshlanishi aniq bo'ldi. Oliy ta'lim muassasalari talabalari akademik litsey va kasb-hunar maktablari o'quvchilari joriy yilning 28-dekabridan 2021-yil 10-yanvargacha qishki ta'til etib belgilandi. Bu haqda Oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligi matbuot xizmati xabar berdi. Vazirlikning qo'shimcha qilishicha, 2021-yil 11-yanvaridan qishki ta'til yakunlanib, o'qishning birinchi kuni boshlanadi. O'zbekiston va Rossiya energetika vazirlari hamkorlik jarayonini muhokama qildi. O'zbekiston Respublikasi energetika vaziri Alisher Sultonov 14-dekabrda Moskva shahriga amaliy tashrifi chog'ida Rossiya Federatsiyasining qayta tayinlangan energetika vaziri Nikolay Shulginov bilan uchrashdi. Uchrashuvda O'zbekiston energetika kompaniyalarining ishlab chiqarish va moliyaviy jarayonlarini raqamlashtirish hamkorlikning yangi va muhim yo'nalishlaridan biri. Shuningdek, energetika sohasidagi hamkorlik ham muhim ekanligi ta'kidlandi. Bu haqda Energetika vazirligi matbuot xizmati xabar berdi. O'zbekiston va Qirg'iziston davlat chegarasini delimitatsiya qilish masalasini muhokama qilmoqda. Ala Archa davlat qarorgohida Qirg'iziston va O'zbekiston hukumat delegatsiyalarining davlat chegarasini delimitatsiya va demarkatsiya qilish masalalari bo'yicha yig'ilish bo'lib o'tmoqda. Qirg'iziston tomonidan delegatsiyani Davlat Milliy xavfsizlik qo'mitasi raisi Qamchibek Toshiyev boshchilik qilmoqda. O'zbekiston tomoni delegatsiyasiga esa bosh vazir maslahatchisi Mehriddin Xayriddinov boshchilik qilmoqda. Toshiyev O'zbekiston Respublikasi delegatsiyasi a'zolarini qutlar ekan, Qirg'iziston chegarani yuridik ro'yxatdan o'tkazishni qisqa muddatda tugatishga katta ahamiyat berishini ta'kidladi. Ko'p asrlar davomida qo'shnichilikda yashab, yaqin do'stona va qardoshlik aloqalariga ega bo'lib, fuqarolarimizga qulay sharoit yaratish maqsadida biz qolgan uchastkalarni delimitatsiya qilish jarayonini tezroq tugatish to'g'risida qayg'urmog'imiz kerak. Shuningdek, 2017-yilda imzolangan shartnomaga muvofiq Qirg'iz-O'zbek chegarasini demarkatsiya qilish bo'yicha ishlarni boshlashimiz kerak, dedi Davlat Milliy xavfsizlik davlat qo'mitasi rahbari. Keyin topografik ishchi guruhlar delimitatsiya masalalarini muhokama qilishni boshladilar. Deputatlar O'zbekistonning Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi bilan hamkorligini qo'llab-quvvatladi. Oliy Majlis Qonunchilik palatasining navbatdagi majlisi bo'lib o'tdi. Kun tartibidagi masalalarni ko'rib chiqishdan avval deputatlar bir necha oylardan beri olib borilgan sa'y-harakatlarni mantiqiy yechim topganligini va shu yil 11-dekabr kuni O'zbekiston Respublikasi Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi tarkibida kuzatuvchi maqomini olganligini, ishtirokchi davlatlar tomonidan qo'llab-quvvatlanganligini mamnuniyat bilan ta'kidladilar. So'zga chiqqan barcha fraksiyalarning vakillari Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi bilan iqtisodiy hamkorlikda faoliyat ko'rsatishga hozirlik ko'rish zarurligini qayd etdilar. Deputatlarning bir necha oy davomida olib borgan o'rganishlari, masalaga har tomonlama chuqur yondashuvlari natijasida mamlakatimizning Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi bilan kuzatuvchi davlat maqomida hamkorlik qilishi to'g'risida qaror qabul qilingan edi. Qolaversa, O'zbekiston sanoat kooperatsiyasini kengaytirish, transport va tranzit sohasida
o'zaro muvofiqlashgan yondashuvlarni ishlab chiqish, mehnat migratsiyasi tizimida yaqindan hamkorlik qilish kabi muhim omillar ham o'zaro hamkorlik qilish uchun asos bo'ldi. Deputatlarning ta'kidlashicha, O'zbekistonning kuzatuvchi davlat maqomida bo'lishi integratsiyalashuv jarayonining dastlabki bosqichi bo'lib, Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga a'zolikning ijobiy va salbiy jihatlarini chuqur tahlil qilish, milliy iqtisodiyotga ta'sirini o'rganish, milliy qonunchilikni ittifoq qonunchiligi bilan uyg'unlashtirishda qanday o'zgartirish va qo'shimchalar kiritishlarini o'rganish va tayyorgarlik ko'rish uchun zarur imkoniyat hisoblanadi. O'zbekistonning Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi bilan hamkorligi tashqi savdo aylanmasining ortishi, iqtisodiyot tarmoqlari raqobatbardoshligining kuchayishi hamda xorijiy davlatlarda mehnat qilayotgan vatandoshlar huquqlarining himoyasi mustahkamlanishiga xizmat qiladi. Qishloq xo'jaligida bojxona tartiblarini soddalashtirish hisobidan Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi davlatlariga O'zbekistondan ko'plab tovar va mahsulotlarni, shu jumladan minglab tonna meva-sabzavot mahsulotlarini yetkazib berish uchun keng imkoniyatlar ochadi. Shuningdek, xalqaro tashishlar sohasida ruxsat berish uchun tartiblari soddalashtiriladi. Yo'lovchilarning yuklar va transport vositalarining erkin harakatlanishi ta'minlanadi. Rossiya qurilishlaridagi mehnat migrantlari yetishmasligi mahalliy ayollar kadrlari bilan qisman to'ldirilishi mumkin. Bu haqda RIA Недвижимость xabar qilmoqda. Ekspertlarning so'zlariga ko'ra, 2021-yil 1-yanvardan boshlab Rossiya Mehnat vazirligining farmoni kuchga kiradi. Farmon bilan ayollar uchun taqiqlangan mutaxassisliklar 4 baravarga qisqartiriladi. Shu tariqa rossiyalik ayollar 30 dan ziyod kasblarda, jumladan ilgari xavfli sanalgan qurilish sohasida ishlashlari mumkin bo'ladi. Genesis yuridik kompaniyasi mutaxassisi Vasiliy Sosnovskiyning so'zlariga ko'ra, qator cheklovlar bekor qilinishiga qaramasdan quruvchi tashkilotlarga lavozimidan qat'iy nazar og'ir narsalarni qo'l bilan ko'tarish va boshqa siljitish bilan bog'liq ishlarga ayollarni jalb qilish taqiqlanadi. Og'ir narsalarni qo'l bilan ko'tarish yoki boshqa joyga olib o'tishda ayollar uchun ruxsat etilgan belgilangan jismoniy yuklama me'yorlariga rioya qilinishi shart. Eng og'ir yuk 10 kilogramm, deya tushuntirdi ekspert. Shu bilan birga quruvchilar milliy birlashmasi rahbari Anton Glushkov ayollar o'rtasida qurilish sohasi ommalashayotganiga qaramasdan migrantlar o'rnini rossiyalik ayollar bilan to'liq to'ldirish haqida gapirishga erta. Uning so'zlariga ko'ra, ayollar ta'mir ishlarida migrantlar yetishmasligi o'rnini bosa olgan bo'lishardi. Qamchiq dovonida tun davomida 10 dan ziyod mashina yo'l transport hodisasiga uchradi. Joriy yilning 13-dekabr kuni soat 19:00 dan 14-dekabr soat 9:00 ga jami 13 ta turli rusumdagi avtomobillar yo'l transport hodisasiga uchradi. Bu haqda Favqulodda vaziyatlar vazirligi xabar qilmoqda. A373 Toshkent-O'sh avtomobil yo'lining 258, 259 va 265 kilometrlari hududida muzlamalar yo'l transport hodisasiga sabab bo'lgan. Voqea joyiga Favqulodda vaziyatlar vazirligi Qamchiq maxsus qidiruv, yong'in qutqaruv boshqarmasi va boshqa tegishli tashkilot xodimlari zudlik bilan yetib borib, yo'l transport hodisasi oqibatlarini bartaraf etgan. Yuzaga kelgan vaziyatlar oqibatida tan jarohati olgan va halok bo'lganlar yo'q. Vazirlik yo'l transport hodisasi bilan bog'liq favqulodda vaziyatlarning oldini olish maqsadida dovon hududida harakatlanishda haydovchilardan barcha xavfsizlik choralarini ko'rish va hushyorlikni yo'qotmaslikni so'ragan.